alaykum. İsmim İlyas, 34 yaşdaman. Oldingi oy oxirlarida COVID degan dardga yo'liqdim. Boshida shifoyiz shunaqa ko'rsatdi, birinchi maskata qilganim, lekin uyda ozgina lichini olib, doktorlar maslahatini qayta maskata qilganimda uje 50% ga oshganligi ko'rindi. Sezdim, shu uje ahvolim sal og'irlashyapti, lekin shunga qaramasdan ukol kapinetsalarni olishda davom etdim. Bu 3-chi kunidan keyin uje kechqurun xulomiy ismim chiqib, ana og'irlashgandan keyin qanaqadir o'zgarish sezmayman, faqat yomon tarafga qarab o'zgarish sezdimman. Akfa Midline'da joy chiqib qoldi. Bu ham Xudoning mehribonligi. Akfa Midline'ga keldim. Skoriyda olib kelishdi. Ahvolim ancha og'ir edi. Doktor o'zi pastda ko'rib, o'pkalarimni eshitib, MSKT'mni 4 kunlik oldingi MSKT'mni ko'rdilar va bu yerda uje 50% emas, uje 80 ga yaqinlashganini aytdilar, ahvoli og'irligini. Zudlik bilan reanimatsiyaga olishdi. Darhol CPAP apparatiga ulashdi, kislorodga ulashdi. Sraz atmosfera o'zgardi. Doktorlarni nima ish qotganini, qay tartibda qilishligi menga to'g'risi ancha kuch bag'ishladi. Minnatdorchilik bildiraman. 4-chi kuni Xudoga shukr ancha yaxshi bo'lib, hozir 2 kun bo'ldi reanimatsiya bo'limidan oddiy palataga chiqdim. Hamma doktorlarni, medsestralarni bu sohada azmi ko'pmi xabari borligi sezilib turibdi. To'g'risini aytaman, boshida kiyamda oxirida bo'ladim to'g'risi. Uzr sal emotsiya bera olaman, lekin shu narsa bo'ldi menda. Uydilar ko'ramanmi, ko'rmaymanmi? Shu narsa o'tdi ichimda. Xudoga shukr, 3 kun 4 kun bo'ldi. Ancha yaxshi bo'ldim, o'zim keldim. Nafas olish ritmlarim joyiga tushdi, birlalashib kasallikni yengamiz inshaalloh. Men Abdazilova Dilrabo, 1965 yil tug'ilganman. Ismim chiqib, uyda mazam bo'lmadi, 1-2 kun. Keyin shu tanishlarni, uydagilarni maslahati bilan Akfa Medline'ga keldim. Kelgan kunim ismim bor edi 38, ko'nglim aynashi bor edi. Oshqozonimda og'riq bor edi. Ertalabgacha hammasini bartaraf etishdi. Mana bugun 5-chi kun bo'lsa, juda yaxshi qarashdi menga. Juda kelganimga hecham afsuslanmayman. Profilaktika qilib mana 5-chi kun chiqib ketyapman. Hech kim kasal bo'lmasin. Mabodo kimdir kasal bo'lsa, shu yoqqa kelishni maslahat beraman. Vaqtini o'tkazmasdan oldini olib, o'tirib kelishni.